Jentarani o'zini Zavodskoy oblisovkasi mamlaqa cheti nikkil bo'ladi bilsanglar. To'g'ri mamjonlar matbiy bo'ladi. Yengilini Dudo ko'chasi bor. Hosilga ko'rsataman. Equinox avtomobilini chetidagi ramkalari bir seri ana qoraroq xrom bo'ladi. Mana mashina xuddi o'shanda Jentariga ishlab chiqarilgan qora xrom mana chetidagi oblisovkani emblemalarini ham ko'rsangiz bo'ladi. Ichlari mana black piano qilingan, ibyo cheti yarg'i xrom emas, mana farqini ko'rib olishingiz mumkin. Ko'rasizlar, ko'zga tashlaydigan xrom emas, mana qoraroq xromdan qilingan. Xudo xolisa bulardan bir 2-3 kun oralig'ida sotuvda bo'ladi. Bemalol o'zimizni pastga yozilgan nomerlarga aloqaga chiqib xarid qilsangiz bo'ladi. Xolisanglar, ham oshnani black piano qilganman desanglar, mana black edition'i ham bor. Hamma yo'g'i mana qora. Hech qanday xrom joyi yo'q. Xolisanglar, bu variantidan xolisanglar, mana Equinox'ni xromidan ochsangiz bo'ladi. Xolisanglar, o'zini Zavodskoyni ham yengillari bor. Aloqaga chiqasizlar, bu bo'yicha bemalol yozilgan nomerlaringizga telefon qilsangiz bo'ladi.